Yangi yil bu yerde, New York'ta kutib olinmaydi. Televizyonlar bu yerde, sahnalar o'rnatilyapti. Çünkü 31 dekabr kuni bu yerde ushbu sharni, demek pastga tushishini bütün dünya ezgulik bilan kutadi. Nimaga? Shaxsan men uchun eng unutilmasi bu albatta New York'dagi yangi yil. Gidlarning maqsadlaridan biri yangi yilda aynan New York'ni bombardirovka qilish. Amerikani poytaxti bu New York degan narsani ko'rib qolib albatta yuragim ushlab qoldim. Koronavirusdan qo'rqinchliroq bo'lgan. O paytda bunaqa hozirgi 21 asr texnologiyalari bo'lmagan. O'sha paytda yangi yil bekor qilishmagan edi. Xudo xolisi 2021 yilda mana kitobim chiqyapti. Barchaga kirib kelayotgan 2021 yil muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Otabek TV kanaliga va New Yorkga xush kelibsizlar. Xo'sh, nima uchun butun dunyoda aynan New Yorkdagi yangi yil eng asosiysi deb hisoblanadi? Mana shu qizil zinalar efirda bor. Bu mashhur zinalar. Ushbu zinalarda juda bir eksklyuziv tarzda konsert o'tadi. Butun dunyoning yulduzlari shu yerda yig'iladi va soat 12 da kechasi har yili bu yerda gala konsert bo'ladi, yulduzlardan iborat. Va katta xrustalli sharni pastga tushishini 23 metr davomida butun dunyo tomosha qiladi. Bugungi video orqali sizlarga men aytib beraman, nima uchun butun dunyoda aynan New York markazida kutiladigan yangi yil eng eksklyuziv va afsonaviy deb hisoblanadi. Qaysi yillarda bu yangi yil umuman nishonlanmagan va nechinchi yildan boshlab bu yangi yil nishonlanadi? Qolaversa, bu yili mana shunday tarzda biz yangi yilni New York markazida kutib olamizmi yoki yo'qmi? Agarda shularni hammasini bilmoqchi bo'lsangiz, ushbu videoga hozirdan like bosib qo'yamiz va videoni tomosha qilishni boshlaymiz. Times Square'da, mana shu yerda yangi yilni nishonlashni boshlashgan amerikaliklar. Endi har bir shtatda o'zgacha yangi yil kutib olsa bo'ladi, lekin New Yorkdagi yangi yil baribir boshqacha bo'ladi. Bundan oldin men Toshkentda yangi yil kutib olgan paytimda biz yoshligimizda demek Qizil maydonga. Endi u paytda Qizil maydon derdik, hozir mustaqil maydon, mustaqillik maydoniga chiqardik. Londonda bu Trafalgar maydoniga chiqardik. Parijda bu demek Shin-Sulize, ya'ni Yelisevskiy polyalariga chiqardik. Qolaversa shunaqa bir unutilmas yangi yillar bo'lardi, lekin shaxsan men uchun eng unutilmasi bu albatta New Yorkdagi yangi yil. O'n mingdan ortiq odamlar kelib bu yerda soat 5 dan boshlab 31 dekabr kuni yangi yil kechasini kutib olishni boshlashadi. Nima uchun? Chunki mashhur bo'lgan Krustalniy shahri tepadan pastga tushishini butun dunyo televizor orqali agarda kutadigan bo'lsa, biz aynan shu yerda turib hamisha kutib olardik. Endi har ko'ryapsizlar, butun televizyonlar bu yerda, sahnalar o'rnatilyapti. Chunki 31 dekabr kuni bu yerda dunyoning eng mega yulduzlari kelib konsert berishadi. Amerikani poytaxti emas, yaqinda bir onlayn darsni ko'rib qoldim-da. Amerikani poytaxti bu New York degan narsani ko'rib qolib albatta yuragim ushlab qoldim. Bunday emas, bu Washington. Lekin bunday tadbirlarning eng zo'ri aynan Washingtonda emas, New Yorkda o'tadi Amerikada. Men sizga ko'rsatib beraman nima uchun. Mashhur Krustalniy shar. Ushbu sharni, demek pastga tushishini butun dunyo ezgulik bilan kutadi. Nimaga? O'zi bu harbiylardan bo'lgan urf-odat 1907 yildan boshlab bu shar pastga tushishini butun dunyo ko'radi. Nimaga? Demek bu odat Buyuk Britaniyadan kelgan, Greenwich observatoriyasidan. Bilasizlar, butun dunyoda vaqt aynan Greenwich bo'yicha o'lchanadi. Greenwich observatoriyasida mana katta shar tepaligiga qo'yishgan, chunki suvda yurgan, okeanlarda yurgan harbiylarga vaqtni o'lchash nihoyatda osonroq bo'lish uchun har safar demak kapitan
durbin orqali ko'rardi. Agarda mana shunday shar tepaga ko'tarilgan bo'lsa, demak obyekt payti bo'ldi. Demak suvda, okeanda yurgan demak harbiylar uchun aniq vaqtni bilish bu juda bir zarur bo'lgan narsa edi. Shuning uchun ulardan kelgan odat bu yerga New Yorkka bunday shar qo'yilgan, o'sha 1907-yilda qo'yilgandan beri bu sharni pastga 23 metr demak davomida bundoq pastga tushishini butun New Yorkdagilar kutib olishardi. U paytda bu juda bir qo'rqinchli taqdir qilingan shar edi. Hozir esa xustalni chiroyli bir shar, shunaqa bir yonib turadi u. Buni pastga tushishini har safar birta jahon yulduzi shunaqa knopkani bosib qo'yadi. Shunaqa bo'lgan Leonardo DiCaprio bo'lgan, Birlashgan Millatlar tashkilotining bosh kotibi Pan Ki Moon bo'lgan, har xil mega yulduzlar. Endi yangi yilni New Yorkda o'sha 114 yildan beri zo'r kutib olishgan edi. Faqat 2 yil kutib olishmagan. Qachon? 2-chi jahon urushida, ya'ni 1942 va 1943 yillarda. U paytda 2-chi jahon urushi bo'lgan, Amerika Qo'shma Shtatlari Gitlerga qarshi koalitsiyaga qo'shilgan va Gitlerning maqsadlaridan biri yangi yilda aynan Nyu-Yorkni bombardirovka qilish. Bu yerda shunchalar svetlar ko'p bo'lganki, hozirga o'xshab o'sha paytda ham svetlar juda ham ko'p bo'lgan va Nyu-York hattoki kosmosdan ham ko'rinib turadi. O'sha paytda ham ko'ringan. Shuning uchun mana shunda sveta maskirovka qilish maqsadida 2 yil davomida yangi yilni kutib olishmagan. Asosiy maqsad sveta maskirovka va Gitlerni xatti-harakatlariga birinchi tilda aytganda povodini bermaslik. Demak, bu yil yangi yil bu yerda Nyu-Yorkda kutib olinmaydi. Nimaga? Chunki koronavirus pandemiyasi haligacha tugagani yo'q. Faqat mana bitta bir tarixiy savol qiynaydi-da. Axir 100 yil oldin ispanka grippi bo'lgan paytda qo'rqinchli pandemiya koronavirusdan qo'rqinchliroq bo'lgan. U paytda bunaqa hozirgi 21 asr texnologiyalari bo'lmagan. O'sha paytda yangi yil bekor qilishmagan edi. Lekin bu yili bu yangi yilni mana bekor qilishdi va mana shunday mega yulduzlarni konsertlarini online tarzda ko'ra olamiz xolos. Nima ham qilamiz endi? Yaxshi niyat qilamiz. Xudo xolasa keyingi, ya'ni 2021 yilni kuzatib qo'yayotgan paytimizda xudo xolasa bunday muammolar bo'lmaydi va biz mana shu yerda oila a'zolarimiz bilan, do'stlarimiz bilan, o'rtoqlarimiz bilan ushbu mega konsertda ishtirok etamiz degan umiddaman. Mana shunaqa gaplar. Endi hurmatli do'stlar, barchangizni kirib kelayotgan 2021 yil bilan chin qalbimdan tabriklayman. Sizlarga avvalambor sog'lik, salomatlik, omad, muvaffaqiyat, hayotiy hamohanglik va oddiyligiga qo'ygan maqsadga albatta erishishingizda men sizlarga tilakdoshman. Xudo xolasa barcha eski muammolar eski 2020 yilda qolib ketsin va 2021 yilda faqatgina eng zo'r muvaffaqiyatlar bo'lsin. Qolaversa, Aleksandr Kushnerni shunaqa yaxshi gap bo'lgan. Eski yilni kuzatib qo'yish bu demak, xom xayollarni o'sha yerda qoldirish, lekin asosiy maqsad va umidlarni albatta yangi yilga qoldirish va mana shu yangi maqsadlarga va orzularga sizlar albatta erishasizlar degan umiddaman 2021 yilda. Xudo xolasa 2021 yilda mana kitobim chiqyapti. Sizlar bilan prezentatsiyalarda ko'rishamiz va juda ham zo'r yangiliklar bizni aynan 2021 yilda kutmoqda. Kelishdingmi? Eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanal bor. Birinchisi bu Mr. Otabek Times, u yerda ijodiy ilk namunalarni ko'rishingiz mumkin. Demak, premyeralarni tomosha qilishingiz mumkin. Ikkinchisi esa bu Mr. Otabek Interview. Eng asosiy kanalimiz bu Mr. Otabek TV. Mana shu kanalimiz. Bunga ham agarda obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, inglizcha subscribe. Uni ham bosib qo'ysangiz, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham dirdim? Mr. Otabek TV kanalida va New Yorkning markazida yangi yilda pandemiyasiz ko'rishganda ko'rishguncha.